Hayit namozigacha fitr sadaqasini berishingiz shart. Bilarmidingiz? Fitr sadaqasi o'zi nima? Ramazon oyining yakunida hayit namozidan oldin beriladigan majburiy sadaqadir. Bu sadaqa insonni Ramazon oyida kamchiliklardan poklash va kam ta'minlanganlarga yordam berish uchun beriladi. Qachon berishim kerak? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam fitr sadaqasini majburiy qildilar, toki roza tutgan kishining xatolari poklansin va miskinlarga yordam bo'lsin. Kim uni namozdan oldin bersa, qabul qilingan zakot bo'ladi. Kim uni namozdan keyin bersa, u oddiy sadaqa hisoblanadi. Xo'sh, kimga berishim kerak? Fitr sadaqasini kambag'allarga, musofirlarga, yetimlarga va bevalarga tarqatish maslahat beriladi. O'zbekiston 2025-yil uchun berilgan rasmiy xabarga ko'ra, fitr sadaqa miqdori 10 ming so'mdan 180 minggacha tashkil etadi. Siz esa o'zingizning niyatingiz va xohishingizga qarab miqdorni tanlashingiz mumkin. Va esingizda bo'lsin, ota-ona va yaqin insonlaringizga fitr sadaqasini bermaysiz. Bu videoni har bir musulmon ahliga yuboring va ajrini siz ham oling.